O'zbekiston ilk bor diniy erkinliklar poymol etilayotgan davlatlar ro'yxatidan chiqarildi. AQShning xalqaro diniy erkinliklar bo'yicha komissiyasining yangi hisobotida 2019 yil davomida O'zbekistonda diniy erkinlik bilan bog'liq vaziyat anchayin yaxshilangani e'tirof etilgan. Komissiya hukumatning huquqni muhofaza etish organlariga dindorlarni tahqirlashni taqiqlagani, o'tgan yilning avgust oyida mashhur Jasliq qamoqxonasining yopilgani hamda prezident Mirziyoyev davrida ro'yxatdan o'tmay faoliyat yuritayotgan diniy jamoalarga nisbatan reydlar uyushtirishga chek qo'yilganini ijobiy o'zgarishlar o'laroq baholagan. Ammo komissiya O'zbekistonda diniy erkinlikni ta'minlash yo'lida hali muammolar mavjudligini ham ta'kidlagan. O'tgan yili Toshkentdagi Malika bozorida 100 dan ortiq erkakning soqoli majburan qirtishlab tashlangani, rasmiylar tomonidan qiz ayollarning hijobda yurishiga ro'yxushlik berilmasligi holatlari, shuningdek Farg'ona viloyati hokimi Shuhrat G'aniyevning ro'mol yuzasidan aytgan gaplari komissiya tomonidan salbiy o'zgarishlar sifatida ko'rilgan. Man borsam, o'sha kiyimda o'tirgan ayol kishini ko'rsam, mahallada aytsam, o'qituvchimi, savdogarmi, jamoatchimi, deputatmi, o'sha ro'molni olib og'zimga tiqib qo'yaman. Bundan tashqari komissiya diniy ekstremizm keng avj olib ketishidan qo'rquv ostida hukumat musulmonlarga keng diniy erkinliklar berishdan tilayotganini ham bildirgan. Hisobotda o'tgan yili hijobini yechish talabini rad etgani ortidan Xalqaro Islom akademiyasidan haydalgan Luiza Mo'minjonova mojarosi hamda hukumat tomonidan haj va umra ziyoratlarini amalga oshirish niyatidagi insonlar soniga cheklovlar qo'yilayotgani ham alohida tilga olingan. AQShning xalqaro diniy erkinliklar bo'yicha komissiyasi 2005 yildan buyon O'zbekistonni diniy erkinliklar poymol etilayotgan mamlakatlar qatoriga qo'shib kelar edi. Endilikda komissiya AQShning xalqaro munosabatlarini olib borishga mas'ul bo'lgan davlat departamentiga O'zbekistonni qora ro'yxatdan chiqarib, alohida kuzatuv ostidagi davlatlar qatoriga qo'shishni tavsiya qilmoqda. Ushbu komissiya dunyodagi diniy erkinliklar bilan bog'liq vaziyatni kuzatib boruvchi maslahat agentligi bo'lib, u AQSh prezidenti va kongressiga bu borada o'z tavsiyalarini kiritib boradi. Komissiya hisobotida musulmonlardan tashqari boshqa dinlarga e'tiqod qiluvchi insonlar duch kelayotgan muammolar ham eslatib o'tiladi. Hisobotdagi raqamlarga nazar tashlansa, O'zbekiston aholisining 93-94% islom diniga e'tiqod qilib, ularning 1%ga yaqini o'zini shiya musulmonlari hisoblaydi. Hisobot mualliflari aholining 3.5%ga yaqin qismi pravoslav nasroniylari bo'lsa, qolgan 3% qatlam ateistlar, bahaylar, buddaviylar, katoliklar, Yahova shohidlari, yahudiylar va protestantlar ekanini aytadi. Hisobotda katoliklar, Yahova shohidlari va protestantlar kabi diniy ozchilik vakillari o'z jamoalarini rasman ro'yxatdan o'tkazishda qiyinchiliklarga duch kelayotgani ham ta'kidlanadi. Umuman olganda, so'nggi kunlarda xorijda O'zbekistondagi inson huquqlari bilan bog'liq vaziyatga doir bir necha xabarlar chiqqan. Koronavirus pandemiyasi davom etar ekan, mintaqadagi ko'plab davlatlar aholi salomatligini himoya qilishdan ko'ra norozilik kayfiyatini bostirishga ko'proq qiziqayotgan ko'rinadi. Inson huquqlarini himoya qilish bilan shug'ullanuvchi Amnesty International tashkiloti Markaziy Osiyoda joriy etilgan karantin choralarini ana shunday baholagan. Bu xabarda Sharqiy Yevropa va Markaziy Osiyo davlatlari qatorida O'zbekistonda ham karantin paytida odamlarning axborot olish va tarqatish huquqi poymol etilayotgani aytiladi. Xususan O'zbekiston yolg'on xabar tarqatish vaji bilan o'z fuqarolarini katta miqdorda jarimalarga tortayotgani va buning ortidan axborot tarqatishga intilayotgan jurnalistlar ham bosim ostida qolayotgani alohida ta'kidlanadi. Inson huquqlari muhofazasi bilan shug'ullanuvchi boshqa bir tashkilot Human Rights Watch ham 23 aprel kuni o'xshash xavotirlarni bildirgan edi. Tashkilot Qozog'iston va Qirg'iziston bilan bir qatorda O'zbekistonni ham yolg'on xabar tarqatdi aybi ostida ma'muriy va jinoiy ishlar ochganlikda, jumladan kasalxonalarda himoya vositalari yetarli emasligi haqida xabar tarqatgan shifokorlarni bosim ostiga olishda ayblab chiqqan. 17 mart kuni Ichki ishlar vazirligi
ijtimoiy tarmoqlarda mamlakatdagi vaziyat haqida soxta xabarlar tarqatgan 13 fuqaro aniqlangani, ularning 4 nafariga nisbatan qonuniy chora ko'rilishini xabar qilgan edi. Human Rights Watch xabarida shuningdek koronavirusga chalinib davolanayotgan va 14 kunlik karantinda o'tirgan fuqarolarning mobil telefon va noutbuklari olib qo'yilayotgani, bu esa axborotdan erkin foydalanish huquqi buzilishining yana bir ko'rinishi ekani aytiladi. Shuningdek, xabarda karantin qoidalarini buzganlikda ayblangan blogerlar va boshqa fuqarolar O'zbekistonda davlat telekanallari orqali sharmanda qilinayotgani ham inson huquqlarini toptash misoli sifatida keltirilgan. Human Rights Watch har bir davlat o'z fuqarolarini koronavirus pandemiyasiga oid aniq va xolis xabarlar bilan ta'minlash majburiyatiga ega ekanini ta'kidlaydi. Ammo xabarda O'zbekiston rasmiylari kundalik brifinglar, intervyular, ijtimoiy tarmoq va messenjerlardagi sahifa hamda kanallar orqali tezkor xabarlar berib borayotgani tilga olinmagan.